Dostlar oxirgi paytda ozishga va mamlaka qomatimga qaytishga juda ham harakat qilyapman. Chunki men shamollagan bo'lsam, zalga keldim, to'g'ri ovqatlanish yo'liga qo'yganman. Mana Sixbox kompaniyasi ovqatlarni hammasi kelgan, mamlaka perkuslari ham bor. Ko'rayotgan bo'lsanglar, mana mevalar. 3-4 kun oldin birinchi marta bu tovarni qabul qilganimda bu haqida fikrlarni bo'lishaman dedim. Boshlanish yomon emas, to'g'risi ko'nikmasam kerak deb o'yladim. Ancha ko'nik qoldim. Rezultatni hafta oxirida ko'raman. Qani qancha vez ozar ekanman. Ta'mi, retsepti menga juda ham yoqdi. O'sha uchun kim ozmoqchi bo'lsa, mana profilni qoldiraman. Bugun menga SMS yozib yuborishdi. Meni nomimdan chiqsa, skidkasi ham bor ekan. O'sha uchun davay birgalikda ozamiz. Taslim bo'lmaymiz. Hammaga omad, ishlar rivojini bersin.